Yo'q, o'zi vaqt bo'ldi-yu. Akalar, mana ikkinchi o'ringa da'vogar bo'lib turibdi. 4 kiloyu 120 gramm. Mana, xudo xohlasa. Birinchi o'rinda Uni prizi nimalaringni bilan ol, mayda qo'yib baliqlaringni. yuborganmiz. Prizi bilan birinchi qo'yib yuborganmiz. Baliq. Bu ikkinchi o'ringa da'vogar bo'lyapti. Tez tezlatamiz. Mana. Video to'liq qolmasin. Birov nazariga tushmaganda indamay chiqqan. Indamay chiqqan uchun. 1 kiloyu nechi? 1 kiloyu 520 gramm. 520 gramm. Uchinchi o'rinda da'vogari mana bo'lyapti. Mana, Gap yo'q. Победа dan. Oyda. Uchinchi o'rindiki. Так, uchinchi o'rindiki. Bahrom aka. Ikkinchi o'rindiki. Birinchi o'rin 5 kiloyu. Birinchi o'rin 5 kiloyu 360 gramm. Mana shu Gap siz akaniki. buni videoga ushlab turasan. Men videoga pullarni beraman. Так. Birinchi o'rindiki. Bismillahirrohmanirrohim deb boshlaymiz. Alhamdulillah robbil alamin. Parvardigor olam. Mana aka. Barakasini bersin. 500 ming birinchi o'rindiki. 300 ming 500 ikkinchi ming. o'rindiki. Ha, 300 ming Ha, so'm. ikkinchi o'rindiki 300 ming, uchinchi o'rindiki 200 ming. Mana Ha, bizga 200 ming 200 so'm ming. uchinchi o'ringa. Rozi qo'yinglar. Alloh rozi bo'lsin. Hoji, o'ting, lekin Rasmga tushib olaylikmi? Bunday qilib tushaylik. Mana gap yo'q, mana aka birinchi o'rin, Kelaverasizlar, ikkinchi o'rin, xudo uchinchi o'rin. Birinchi Mana o'rin, ikkinchi Obodlik o'rin, hoji uchinchi o'zi o'rin. pullarni berdi mana. Har Bir million hafta o'yin bozor bo'ladi. kunlari, yakshanba kunlari shunday o'yinlarimiz bo'lib o'tadi. Kelaverasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Rahmat. Akalar, omadlaringiz Hammani bersin. omadini bersin. Nasib Rozi qilsin. qo'yinglar.